Assalomu alaykum, hurmatli Mustang jamoasi kuzatib turgan obunachilarimiz. Bugun 24-iyun 2025-yil navbatdagi super universal drabilkamiz Chinozga, Baliqko'lga xudo xolasa jo'natyapmiz. Motorimiz 3 kW, samazashtali, alyumin motorli, 220 da ishlaydigan. Don hashi, makka suvda hammasi maydalaydi. Hozirda bunda bug'doyni maydalab ko'rsatib beramiz. Ichida to'rli setka bor, to'rli setkada maydalab ko'rsatib beramiz. Hop. Xudo xolasa yorma tayyor bo'ldi. Birorta butun don yo'q. Mana ko'rgan bo'lsalar. Bu yorma qiladi, to'rli setkada. Bundan keyin 8 li setka bor. Bunda makka sotani maydalasa bo'ladi. Mana bu setkasida shu qo'y, mol, sochi yirik shoxli va mayda shoxli nimalarga hashi maydalasa bo'ladi. Ichida yana bitta palasasi bor. Mana palasa. Bunda namroq hashilarni bemalol maydalasi bo'ladi. Nam qaya, beda bemalol maydalasi bo'ladi. Motorimiz 3 kW, 220, alyumin motorligi, narxi 3 million so'm. O'zbekiston bo'yicha ular shahar markazlariga dastlabki bepul. Nomerlarimiz o'sha. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.